Ha, hali ham o'tirsanmi? Chiroylimi? O'zi ham rosa qimmatga oldim. Bugun mening to'yim. Sen sevgan qizga uylanyapman. Xabaring bo'lsin. Mani o'zing tanishtirgansan. To'y esa sendan olgan pulga qilyapman. Yana qolgan pulga to'ringdan uy sotib oldim. Endi shu uyda Ruxshona bilan mazza qilib yashayman. Hozir domla keladi. Nikoh o'qiydi. Chiqarsan-a to'yga. Aytgancha. Nogironsan-u, qanaqa chiqasan? Omon bo'l. O'tiraver. Davron aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, o'zingiz yaxshimisiz? Ha, yaxshi, rahmat. O'tir. Kecha kelsam, uyingizda yo'q ekansiz. Institutga topshirmoqchi edik. Bu yerda nima qilib o'tiribsiz? Institutga topshirgan o'zing boraver. To'g'risi, meni borishga pulim yo'q. Keyin aka nima dedim-ku? Men seni yaqinimdek ko'raman. Shuning uchun Davron deb gapiraver. Men seni uka emas, yaqinimdek ko'raman, tushundingmi? To'g'risini aytsam, men onamlarga qarashishim kerak. Shuning uchun bora olmayman. Ishlashim kerak. Kun o'tkazishim kerak-ku. O'zing bora qol. Turvordingna? Hozir o'qishimizga borishimiz kerak. Sen o'qishing kerak. O'qishga kirganimizdan so'ng birga ishlaymiz. Pul topamiz, shunda oying ham xursand bo'ladilar. Manda yo'l kira bor, ikkalamizga ham yetadi. Do'st do'stga yordam bermasa qanaqa do'st bo'ladi? Biz yoshligimizdan Sherzod bilan juda ham yaqin do'st edik. Og'ir kunlarimda doim yonimda turar edi. Mana maktabda uni bezori bolalardan qo'ldan kelgancha himoya qilib yurardim. Oradan yillar o'tdi. Men oilali bo'ldim. O'tgan yillar ichida esa onajonimdan ayrilib qoldim. Negaligini bilmayman-u, ishlarim ham yurishmay qoldi. Qolgan ishlarni ertaga davom ettirib qo'yaveramiz. Bugungacha yaxshi ishladik. Bo'pti. Sog' bo'l. Rahmat. O'zingni ehtiyot qil. Sog' bo'l, o'rtoq. Uydagilarga salom bering. Mayli, yaxshi ketdi. Singlingni ham olib qo'ygin. Xo'p, bo'pti. Xo'p, o'rtoq. Shoshmang. Mana. Nima bu? Mana buni olib qo'ygin. Yo'q, gapirmagin bo'ldi. Olgin. Kam ko'zlaringni ishlatasan. U bu narsa kerak bo'lsa, yana aytarsan. O'rtoq, doim xijolat qilasan-a? Ancha yordam berding. Bo'pti, mayli bo'lmasa, ertaga soat 9 dan ishga kech qolmasdan kelgin. Kutaman. Xo'p. Xo'p, o'rtoq. Kech qolma. Xo'p. Sog' bo'l. Mayli, omon bo'l. Rahmat. Mayli. Xo'p. Yaxshi kuningni qaytaring. Men o'qimadim, sen o'qiding, o'rtoq. Ey, bunaqa gaplarni qo'ygin. Sen zo'r bo'lib ketsang, men xursandman. Rahmat, o'rtoq. Omadingni bersin. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Mana bu gul sizga, oysa. Uncha chiroyli. Mana bu Ayfxonga, bu Qilichbekka. Ana. Rahmat deylar. Chiroyli ekanmi gul? Rahmat. Chiroylimi? Juda ham chiroyli, rahmat. Yoqqan bo'lsa xursandman. To'yimizning 6 yillik munosabati bilan ko'zimizni yumib turamiz. Ana. Mana bu sizga. Voy. Uncha chiroyli. Turmush qurganimizga ham 6 yil bo'pti onasi. Qo'lingizni bering. Mana bu o'zik sizga. Rahmat sizga. O'tiring. Ana endi bolalarni kiyintirasiz, o'zingiz kiyinasiz. Bir shahar aylanib kelamiz. Hurra! Hurra, ketdik. Shifokor. Shoshmanglar qani. Jarohatli bo'lmagan. Xo'p. Tezroq, tezlashamiz. Thank you.
so'ra, kiyib oldingmi, o'g'lim? Ha. Bugun bir mazza qilib shahar aylanamiz-a? Birga aylamaganimizga ancha bo'pti. Oldin o'zimizga yaqin parkka boramiz, keyin hayvonot bog'iga boramiz. Qo'shnimiz Abdulla bilan hayvonot bog'iga borganimizni eslaysanmi? Yana o'sha joyga boramiz, xo'p? Qorningizni yetinglar, nima yegiligiga hisob beraman. Dada. Ha, o'g'lim. Menga Kinder olib bering. Xo'p, olib beraman, o'g'lim. Hozir ko'chani boshlaga, xo'p, mana do'konga boraylik, olib beraman. Xo'pmi? Xo'p. Alo. Alo, Davron aka. Ha, Vasili. Aka, kasalxonaga tushib qoldilar. Nima? Tushunmadim. Nega? Tez yetib keling. Qaysi kasalxonada? Shahar kasalxonasida. Xo'p, tushunarli. Bo'ldi, bo'ldi, hozir yetib boraman. Onasi, shunda bolalar bilan uyga kirib turinglar. Sherzod kasalxonaga chiqib qoldi. Boramiz, boramiz, hozir kelaman, xo'pmi? Nima bo'ldi, tez kelasizmi? Hozir. Xudo, ish qilib tinchlik bo'lsin. Parkka chiqamizmi? Dadang kelsalar, keyin chiqamiz, xo'pmi? Alo. Ha, o'rtoq, qalaysan? Yaxshimisan? Ha, to'yimizga ham 10 kun qoldi. Kelasanmi aniq? Ha. Sherzod akam bilan taklifnomalarni tarqatib bo'ldik. Ha, 10 kun qoldi. Kelasanmi? Ha, ko'ningni borib tanlab bo'ldik. Rosa chiroyli ko'ni tanladi o'zi ham. Ho? Ha, o'rtojon? Ha, kelishadi. Hozir qo'ymay tur, ikkinchi liniya kelyapti. Alo? Alo, Ruxshona opa. Ha, Vasili, nega yig'layapsiz? Ruxshona opa. Aka, aka. Vasili. Alo, eshitilmayapti. Tinchlikmi singlim? Nima bo'ldi? Abonent apparati o'chirilgan. Yo'q, tinchlik emas. Nimagadir Sherzod akamning telefoni o'chiq beryapti. Yuragim g'ash. Mayli, siqilma singlim. Hammasi yaxshi bo'ladi. Abonent apparati o'chirilgan. Yoki xizmat doirasi. O'chirilgan-ku telefoni. Uf. Ishqilib hammasi yaxshi bo'lsin-da. Ahvoli sal jiddiy. O'ziga kelib juda qiyin bo'ldi. Bu yoq hammasi Xudodan. Sabr qilasizlar. Ha. Davron aka. Ota-onamning yo'qligi mana endi bilindi. Rahmat sizga. Yaxshiyam siz bor ekansiz. Doktorga qancha pul kerak bo'lsa beraman. Faqat akam tuzalsinlar. Iltimos, doktorga shunaqa deng. Mayli. Sen siqilma. Xudo xolasi. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Xudo xolasi. Thank you.
buzilib qopti. Uf. Dish. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Uzr bemorni ortiqcha bezovta qilish mumkin emas. Nega telefoningiz o'chirilgan? Alo. Alo. Ruxshona. Alo. Alo. Eshityapsizmi? Kim bu? Men Davronman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Eshitaman. Shahar kasalxonasiga yetib keling. Nega? Sherzodning mazasi yo'q, tez yetib keling. Nima? Sherzod aka? Ha, tezroq yetib keling. Singlim, tinchlikmi? Sherzod aka, nima bo'pti? Kasalxonada. Kasalxonada? Kasalxonada. Kasalxonada. Axir to'y nima bo'ladi? Dadam bilan oyimga nima deyman? Ish qilib hech narsa bo'lmagan bo'lsa-da. Bo'l, jimi, jimi. Ruxshona.
Sherzodni ahvoli juda ham og'ir. Balkim bir umrga nogiron bo'lib qolar. Assalomu alaykum. Xo'sh. Xo'p. Bo'ldimi? Rahmat. Bo'pti, mayli, sog' bo'ling. Nima deganingiz bu? Axir men to'yim bo'lish kerak Sherzod aka bilan. Men borman-ku, men. Menga ishoning. Qarab turmayman-ku. Bo'ptimi? Ketdikmi? Menga qara. Hamma narsani aytgandek qilasan. Tushundingmi? Tushundim. Bor endi. Ana. Ruxshona ham keldi. Sen esi. Mahlane o'tirib tur. O'r Ruxshona. Yaxshimisiz? Kech qolmadimmi? Yo. Yana bir marta eshitaylik. Yo'q, bu nima? Boshqasini eshitaylik. Xo'p, siz nima desangiz hammasiga roziman. Faqat to'ydan keyin. Mo? Xo'p, ko'ndirdingiz. Mayli, men ketdim unda. Xohlaysizmi? Chiroyli bir shinamgina restoranga boramiz. Jonli ijroda. Gitarada. Bilmadim. Chiroyli bir dasturxon ustida. Qachon boramiz? Xabarlashamiz. Uchalamiz birga boramizmi? Albatta. Yaxshi, yetib oling.
Siz ham o'zingizni ehtiyot qiling. Aha, xo'p, xayr. Sog' bo'ling. Choy damlab ke. Xo'p. Bugun chali. Damino. Ertaga Bo'xshona bilan birga sana restoranga boraman. Tayyor tur. Sandan o'ch oladigan vaqt keldi. Bo'ldi. Bir pasdan olasan, xo'p? Xo'p. Bugunchalik damin ol. Ertaga juda ham muhim ishlar bor. Xaravar. Hamma pul shu yerdan? Shu yerda. Aka, endi gapira olmaydi ham yura olmaydi. Agar u bu kimga pul haqida gapirsang, mendan yaxshilik kutmagin. Voy. Bittasi ayollar uchun, bittasi erkaklar uchun. Qiziq. Bu uzuklarni kimga olgan ekanlar? Ikkalamiz uchun oldilarmikan? Yo, kimgadir sovg'a qilmoqchimikinlar? Biror kishiga sovg'a olsalar, har doim birga tanlardik. Yo, menga surprizmikan? Qani, kutaylikchi, balki surprizdir. Kim bu Davron aka? Nima qilyapsiz, opa? Kim deyapman? Bu nima qilganing? Kim bu Davron akang? Opa, mani ishimga aralashmang. Nimaga aralashmayman? Shoshma. Ber telefonni. Ishingiz bo'lmasin. Tushunmadim. Davron akasi kim bo'ldi?
Multfilm yoktu mu? Sen geç. Yoktu. Telefon qilishyapti. Alo. Tushundim. Davron aka, gaplashib olishimiz kerak. Hozir ham ishimni yig'ishtirib, sen bilan gaplashib o'tirishim kerakmi? Vaqtim yo'q. Alo? Alo, Muhabbat? Ha, Sevinch, qaraysan, yaxshimisan? Yaxshi. Erizni bugun boshqasi bilan ko'rdim. Kasalxonada. Nima? Nimalar deyapsan? Ha? Voy, o'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Adashmayapsanmi? Yo'q, nega adashaman? Erizni taniyman-ku. Oycan, dede canım ne uzgarıp kaldı la. Aldın ki dedem sakındım. Assalamu alaikum. Ne somsadan yiyin? Karın işi açmadı mı? Zayıca kop koyamam. Karın işi açıkası yok olayım. Bopta. Ye Cavahir, keçi bir yakka. Polvon yigit, kanı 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 tezra kelaka. Bolaka, kelaka. Polvonim mani. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Qalaysan? Yaxshi. Polvonim, charchamayapsanmi? Zerikishlar yo'qmi? Hozir. Mana konfet. Qani ol. Rahmat, amaki. Osh bo'lsin, o'g'lim. Omon bo'l. Qani, bor, o'yna. Polvon yigit. Ey Allohim, menga ham shunaqa chiroyli o'g'illardan ber. Amin. Tez-tez iç oturmasan. Choy. Nonushtani ishxonada qilaman. Bugün keç kelama xavotirim.
Ruhshonaxon chiroyli nonushta tayyorlab kutib o'tirgandirlar-da? Sizga gapiryapman. Sizdan buni kutmagandim. Davron do'stini unashtirilgan qizi bilan yuribdi deb gapirib yurishibdi odamlar. Balki uylanayotgandirsiz o'sha qizga. Shkafdagi uzuklar ham bekorga emas. Bo'ldi qiling. Do'stimniki degandingiz. Yolg'onchi, xiyonatkor. Tez-tez bo'llaring. Ana. Keling. Yech. O'tiring, marhamat. Rahmat. Hozir. Zerki qolmadingmi? Kamchiliklar yo'qmi? Yo'q. Sherzod kayfiyati yo'qmi? Ha, Sherzod. Baris uchamizmi? Uchamiz. Keling. Sherzod aka, ruxsatingiz bilan, a? Qo'l sinadi. Lekin yeng qoladi deganlari shu bo'lsa kerak. La'nat bo'lsin. La'nat bo'lsin senlarga. La'nat bo'lsin senlarga. Ming la'nat, ming la'nat bo'lsin. Ana endi jonli ijro etamiz-a. Ayfon Usmonovdan. Nima dedingiz? Ayfon. Chal ukam. Xo'p bo'ldi. Zo'ridan eshitdinglar. Avvalo hech kim seni boshiga ish tushmasin. Ish tushsa agar boshiga chin do'stlari qochmasin. Qochsalar chin do'stlari yana bag'rin ochmasin. Do'stni do'st ekanligin ishing tushsa bilasan. Chin do'stlar yo'g'ingda do'st. Yiqilgan chog'ingda do'st, bemor bo'lsang holingdan xabar olsa shunda do'st. Do'stim yo'q deb kuyunma, izlama hech urunma. Xudo bersa dastinga bosgan qadamingda do'st. Davlatingni borida yurar gaping maqullab, yoningda hamroh bo'lar xato qilishing poylab. Gar xohilsang yo'lingda kelmaydi bir bor yo'qlab. Do'stni do'st ekanligin birinchi marta kelishim. Bilasan, do'stim yo'q deb kuyunma. Pochcha emas. Yonidagi kim? Yur ko'cha chiqaylik. Nega? Yur chiqaylik aytaman.
Hoy. Pochcha, nimaga opamga xiyonat qilyapsiz? Mani ishimga aralashma. Opamni olayotganda bergan va'dalaringiz qani? Sizga gapiryapman, to'xtang. Dadam judayam sog'indim. Men ham sog'indim. Dadam nega o'zgarib qoldilar? Bilmadim. Dadam kesak yaxshi bo'lardi. Mahkam bag'rimga bosgan bo'lardi. Men ham quchoqlagan bo'lardim. Yotdim. Uxla sen ham. Alo. Alo. Ha kızım tinchlikmi? Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum. Nima yig'layapsan? Tinchlikmas oyijon. Nima bo'ldi qizim? Gapirsang-chi bolam. Nima bo'ldi tinchlikmi? Oyijon. Kiwisi o'zgarib qo'yganlar. Uygayam kelmayaptılar. Anık kim mıdır tofa geller? Nima qilay oyjon, ayting. Kızım. İkide bolayni oyla. Sıkılma. Hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Bu turmuş. Chidash kerak. Oyjon. Siz ham meni tushunmayapsiz. Mayli kızım. Ha? Oyjon nima gap tinchlikmi? Pochchang. Singlim, iltimos. Endi bu xoin. Men hayotim senda takrorlanmasin. Nima qilib yurganingdan xabarim yo'q. Lekin to'g'ri yo'lda emasliging bu aniq. Sadir. Iltimos sendan. Men o'ylamasang ham, ota-onamizni o'yla. Menga qara, seni deb o'rtoqlarim oldida bosh ko'taramay qoldim-ku. Tug'aman, tug'aman deysan. Sen, shu paytgacha tug'arding-da. Yo'qol uyimdan. Menga tug'mas xotin kerak emas. Ko'zimga ko'rinma. O'zingni oqlama. Kerak emas. Hamma ayb o'zingda. Kerak emas. Singlim bebaxt bo'lishiga qarab tura olmayman. Hech bo'lmasa bitta qiz tug'ib bera olmadim qo'laman. Ket uyimdan. Opa. Mani kechiring. Bu yo'ldan qayt singlim. Qayt dedim.
Boy bo'lsa hali ham o'tiribdilar. Ha? Ey. Davron aka, sizda gapim bor edi. Gapiraver, eshitaman. Akamni oldilarda uyalaman. Aka eshitgani bilan nima qilolardi? Chol bo'lsa bu. Ha? Bo'pti. Yo. Davron aka. Men hech narsani bilmaydi desangiz, juda xato qilasiz. Men hamma narsadan xabarim bor. Ha, yo'g'i, nimadan xabaring bor? Qani gapirchi. Uyalmaysizmi, Davron aka? Axir Xushonaga uylanayotganingiz bilib turibman. Xotiningiz, ikkita guldek farzandingiz bor. Sizdan arz qilaman. Menga qara. Jahlimni chiqarman. Qo'lingdan nima kelsa qil. Ularni uvoliga qolishdan, akamni esa qarg'ishiga qolishdan nahotki qo'rqmasangiz. Hech narsadan qo'rqmayman. Sizga Xudo bas kelmasa, bandasi bas kela olmaydi. Qamataman, tushundingizmi? Odam emas ekansiz. Bilganingni qil. Keragimda izlagan ey do'st, foydam tegsa izlagan ey do'st, ishi bitgach ishi bo'lmasdan meni ko'rsa muzlagan ey do'st. Dardlarimni aytdim ishona, tinglaganday bo'ldi dunyoni. Ruxshona uyidan joy bermadimi? Chiqib keting. Jirkanaman sizdan. Boshqa xonada yoting.
xiyonatkor, xoin odamsiz. Sizga qancha yordam bergan eng yaqin do'stingizni sevgilisini yo'ldan urdingiz. Imonsiz. Nega? Nega bunday qilasiz? Ey xudo, ish qilib to'g'ri yo'ldamikim? Mana o'shandan qayerim kam? Sani kam joying yo'q onasi, lekin u qizni ham baxtli bo'lishga haqqi bor-ku. Mani o'ylamasangiz ham, farzandlarimizni, o'g'illarimizni kelajagini o'ylang. Davron aka, qayting bu yo'ldan iltimos. Qayting, nega? Iltimos. Qayta qoling. Oldingi sevgan yorimni sog'indim. Mani kechir. Boshqa ilojim yo'q. Inson o'zini o'zi tushuntira olmasligi juda og'ir ekan. Do'stim, akam deb yurganim qo'ynimda ilon bo'lib chiqishi xayolimga ham kelmagandi. Odam boshiga kulfat tushganda kimni kim ekanligi bilinar ekan. Ming la'nat sallarga. Ming la'nat sallarga. Ming la'nat. Oyijon, tinchlikmi? Bu pochcha endi nima qilsa bo'ladi-ya? Juda ham haddidan oshib ketdi-yu. Oyijon, siqilmang. Balkim er-xotinning o'rtasiga tushmaganimiz ma'quldir. Ertaga ular yarashib ketishadi. Biz yomon ko'rinib qolamiz, oyijon. Unda opangi shuncha zulm qilsa ham qarab turavergin. Sen ham singilmisan? Oyijon, nima qilgin deysiz? Yashashga haqqing yo'q. Bugun o'lasan. Thank you.
ko'z o'ynagim. Mümkünmü? Assalomu alaykum. Keling. Va alaykum assalom. O'tiring. Xizmat birodar. O'sha kuni hamma qilayotgan ishlarimni masjid imomiga aytib berdim va undan maslahat oldim. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamdan bir sahih hadis bor. Munofiqda 3 alomat bo'ladi deganlar. So'zlasa yolg'on so'zlaydi. Omonatga xiyonat qiladi. Va'da bersa, va'dasini ustidan chiqmaydi deganlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam payg'ambar bo'lmasliklaridan oldin shunday bir nom bilan tanilgan ekanlarki, As-Sodiq al-Amin. As-Sodiq hech qachon yolg'on gapirmaydi. Rostgo'y degani. Al-Amin omonatgo'y. Hech qachon omonatga xiyonat qilmagan ekanlar. Endi zinoga kelsak, Alloh taolo Qur'onda zinokor bandamga umurtqasidan bir tuzalmas kasallik beraman degan. Birodar, so'zimni boshida aytganimdek, sizda munofiqlikning 2 alomati bor. Yolg'on gapiryapsiz va o'rtog'ingizning ayoliga xiyonat qilyapsiz. Chunki bir paytlar siz do'stingiz bilan va'dalashgan ekansiz. Biz bir-birimizni haqqimizga xiyonat qilmaymiz deb. Shuning uchun siz Allohdan yolvorib so'rang. Yo Parvardigor, kofir nafsimni musulmon qilgin deb 2 rakat namoz o'qib yolvorib so'rang. Astag'firulloh va atubu ilayh. Rahmat domla. Sizni tushundim. Alloh sizdan rozi bo'lsin. Bering opa, men qo'yaman. Opa, yaxshimisiz? Ko'rib turibsan-ku. Opa, bilasizmi? Siz aytgan gap rost ekan. Rostdan ham pochcham uylanayotgan ekan. Xabar bor. Singlim. Iltimos. Menga yordam ber. Xo'p, opajon. Siz faqat siqilmang.
Jiyanlarim qayerda opa? Ichkarida. Bog'chaga borishim kerak. Unda bo'lmasa men bora qolay opajon. Muloqot tezroq. Xo'p. Oberk yasmishimmi? Rostdan o'sha qizga uylanyapsizmi? Ayting, yo bu joyga ketmoqchimisiz? Kastimim ober. Mana, oling, qarshiligim yo'q. Lekin bunaqa yo'l bilan emas. O'zini eng yaqin do'stini unashtirilgan qizini yo'ldan uribmas. Uzukni ham ober. Vicdansız. Qara. Chiroylimi? Rasa yarashsa kerak. Uyatsız. Uyalmaysız mı? Odam mısız sizam? Nomard. Xiyonatkor. Haliyam o'tirsam. Chiroylimi? O'zi ham rosa qimmatga oldim. Bugun men to'yim. San sevgan qizga uylanyapman. Xabaring bo'lsin. Meni o'zing tanishtirgansan. To'yisa, senni olgan pulga qilyapman. Yana qolgan pulga to'ringdan uy sotib oldim. Endi shu uyda Ruxshona bilan mazza qilib yashayman. Sen bo'lsang, mana shu kursinda o'tirib, mana baxtli onlarimni kuzatgin. Tushundingmi? Hozir domla keladi. Nikoh o'qiydi. Keyin esa mana Ruxshona bilan mazza qilib yashaymiz. Sog' bo'l. Chiqarsan ha to'yga. Aytgancha. Nogironsan, qanaqa qilib chiqasan? Omon bo'l. O'tiraver. Ah!
Dostumu bu narsa yemeyimiz ha mı? Karnam açıp yettik o. Bela sana pulim yorta. Sıkılma dostum, ben barman ku. Bana mı haber hemen sanki? Hazır ha, sabır kutlu. Al. Ben barman o yanında. Nime ki havatır olasın? Bıptı al, özinem ye. Qilayotgan ishim gunohmasmi domla? Savob yo'lida nimaki ish qo'l ursangiz, demak to'g'ri yo'ldasiz, Alloh xayrli qilsin. Rahmat domla. Duo qiling. Ilohim. Ilohim, men qilayotgan ishlaringiz xayrli bo'lsin. Alloh ikki dunyo saodatiga yetkazsin. Allohu akbar. Jimmy, o'zingiz bo'lsang eshiting. Qaray mana eshiting. Do'stim, bu ahvolda ko'rish menga ham oson emas. Doktor aytishi bo'yicha kuchli stress, kuchli rashk do'stim oyoqqa turishiga yana ham yordam berar ekan. Iltimos yo'qmi? Sevishganlar rolini o'ynab beraylik. Iltimos. Do'stim oyoqqa turib ketish uchun. Yo'qmi? Iltimos, xo'p. Oilamni yaxshi ko'raman. Farzandlarimni yaxshi ko'raman.
Siz o sinim de koruma, o çigarım de koruma. İltimos, fakat not oruç mu? Yok değil mi, iltimos sizden. Ha? Pes geçit duruyor ağız uçanı. Dostumun sinisi, maniyem sinim. Şunun için, hamasını hıyonat kılıyorken de korsaçımız gerek. Şimdi ne? Şundum. Akem uçun hamma narsa gitayor mu? Soğ aysala buldu. Davron bilasmi? Do'stingiz tekshiruvlari chiqdi. Do'stingizni kuchli stress holatiga tushirishimiz kerak. Kimdandir juda kuchli darajada nafratlanishi kerak. Buning uchun o'zingiz nimadir qilishingiz kerak. Buyog'ini o'zingiz o'ylab, o'zingiz harakatini qilasiz. Bu zarar bo'lib qolmasmikan? Yo'q, zarari bo'lmaydi. Shu bilan biz uni yaxshi holatga qaytarishimiz mumkin. Demak, do'stim oyoqqa turib ketish uchun kimdandir nafratlanish kerak. Shunaqa. Do'stim uchun hamma narsa qilishga tayyorman. Faqat sog'ayib ketsa bo'ldi. Rahmat. Rahmat sizga. Rejamiz ham amalga oshdi. Natija berdi. Do'stligingiz abadiy bo'lsin. Sherzod. Tabriklayman. Rahmat doktor. Buyam. Sani stresga solish uchun qilingan rejalarimizdan biri edi. Mani kechir do'stim. Hammasi sani sog'lig'ing uchun. Agar bilsang, ikkalamiz bir so'zni ko'p takrorlardik. Hammamiz uchun nima mushtarak? Umid. Chunki odamning hech narsasi bo'lmasa ham umidi bo'ladi. Xiyonatkor. Xiyonatsi bag'rib. Salomat bo'lma qonasi. Ilohim. Amin. Amin. Ikki yosh baxtli bo'lsin. Ilohim. Allah yoshlar baxtli bo'lsin. Allohu akbar. Qani keling bir salom qilingchi. Bo'lim bor ebisi do'stlar. Keragimda izlagan ey do'st. Foydam tegsa sizlagan ey do'st. İşi bitgach işi bo'lmasdan meni ko'rsa muzlagan ey do'st. Dardlarimni aytdim ishona. Tinglaganday bo'ldi dunyoni. Ko'rsa ko'z yoshimdan quvona. Oladigan vaqt keldi. Do'st, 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 do'st. Ortimdan gapirgan o'sha do'st. Do'st, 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 do'st. Axir hammada bordir kam ko'st. Do'st, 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 do'st. Ortimdan gapirgan o'sha do'st. O'sha qizga uylanyapsizmi?
Ayti, yo bu joyga ketmoqchimisiz? Xiyonatkor. Men hayotim senda takrorlanmasin. Mendan nima gunoh otdi ay? Yuzing yerga qaratdim qaybay. Ozdan ketdim yozginayga qay. Dost mehrini sezmagan ey dost. Bir mayizini qirq bo'lib yedik. Qiyomatni yoshlamay kim adashmas, kim qilmas xato. Yuragimga til urib hatto. Ayolimni ko'zlagan ey do'st. Yuragimga til urib hatto. Sinishimni ko'zlagan ey do'st. Do'st, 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 do'st. Nogironsan, qanaqa chiqasan?